Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli podpishchilar, mana bugun 10-yanvar. Drabadang, hamma yo drabadang. Hamma yo drabadang, mana antenna. Tongga chiqdim, hamma yo qor. Vashiyani dog'da qo'ymadi. Iltimos qilib mana keldik. Maksim Gorkidamiz. Da. Chiqdi, endi qanaqa tushib bilmayman. Xotirani tushib olamiz. Antennasi buzilgan ekan. Hozir qilib beryapmiz. Shunaqa, sog' bo'lamiz.